Assalomu alaykum, hurmatli opa singillar, kanalimga xush kelibsizlar. Tikish bitishni o'rganmoqchi bo'lgan blogger tikuvchilarga birinchi darsligimni o'rgataman, ya'ni razmer olishni. Sizlarga tushunarli bo'lishi uchun mijozimni razmer olib o'rgataman. Sababi yangi tikuvchilar uchun manekenda razmer olish biroz qiyinroq bo'ladi. Kanalimni muntazam kuzatib borsanglar, tikuvchilikka oid barcha sir-asrorlarni o'rganib borasizlar. Unda boshlaymiz. Bismillahir rahmonir rahim. Birinchi, ko'krak aylanimizni olib olamiz. Uning uchun ko'kragimizni ustidan santimetrni aylantirib, mana shunaqa qilib o'lchab olamiz. Pastga tushib ketmasligi kerak. Mana orqa tarafini ham ko'rsatib o'taman. Santimetr mana shunaqa ko'rinishda bo'lishi kerak. Pastga ham, tepaga ham chiqib ketmasligi kerak santimetr. Mana shunaqa qilib ustidan o'lchab olamiz. Mana bitta barmoq kirsa bo'ldi. O'rtada bo'lib qolmasligi kerak. Mana santimetrimiz aylantirgan vaqti normalli bo'ladi. Mana endi ikkinchi bel uzunligimizni topib olamiz birinchi. Buning uchun mijozimizni qo'llarini qo'ydirib turdim. Sizlarga tushunarli bo'lishi uchun mana belni ikkinchi ko'rsatkich barmoqlarini ustidan olamiz. Chunki yangi o'rganadiganlar bel uzunligini topolmasliklari mumkin. O'shanda xuddi mana shunaqa ko'rinishda qo'llarni bellariga qo'yib, ikkinchi ko'rsatkich barmoqlarini ustidan bel aylanasini topib olamiz. Mana bitta barmoq kirgizib, santimetrimiz aylantirib ko'ramiz. Mana normalli bo'ladi shunda. Ana endi buksa uzunligini olamiz. Buksa uzunligi uchun mana yonbosh qilib ko'rsataman. Buksalarni ustidan santimetrimiz qo'yib olamiz. Bunga ham shuni xuddi shunaqa bitta barmog'imiz kirib tursa bo'ldi. Unaqa keng olishimiz shart emas. Chok haqiga keyin qo'shamiz. Ana endi ko'krak uchimizni, bel uzunligimizni topishimiz kerak. Uning uchun bo'yin sohasidan ko'krak uzunligini olib olamiz. Ko'krak uchigacha o'lchab olamiz. Yana bel uzunligini topish uchun qo'llarini mana shunaqa ko'rinishda qo'yib, yana takror ko'rsatib o'taman. Mana ko'rsatkich barmoqlarida mana bel uzunligimiz, bel uzunligimiz mana shunaqa. Ana endi ko'krak oralig'ini o'lchab olamiz. Sababi ba'zi kiyimlarimizda kerak bo'ladi. Ko'krak oralig'ini, ikkita ko'kragimiz oralig'ini o'lchab oldik. Ana endi orqa yelkamizni o'lchab olamiz. Sizlarga tavsiya qilaman, yelkani bitta yelkani o'lchasanglar ko'ylagingiz yaxshi chiqmaydi. Chunki bo'yin o'yindan kattaroq xohlab qolishi mumkin mijoz. O'shanda yelka kichkina bo'lib yin ko'tarilib ketib qoladi. Shuning uchun mana yelkani santimetrda mana shunaqa ko'rinishda qo'yamiz. Ikkita o'ynoq suyagimiz mana shu yerda suyagimiz bor. O'shani ustidan santimetr mana shunaqa ko'rinishda qo'yamiz. Mana shunaqa bo'yin sohasida mana shunaqa qo'yamiz. Orqa umurtqani o'rtasidan mana shunaqa qo'yib o'lchab olamiz. Ana endi bo'yin o'yindisini o'lchashimiz uchun mijozimizga qarab xohlagan kattalikda olishimiz mumkin. Lotka qilishimiz mumkin, burchak qilishimiz mumkin yoki stoyka qilishimiz mumkin. Uning uchun mana ko'rsatib o'taman. Bo'yindan stoyka uchun chuqurchagacha o'lchaymiz mana. Yoki kattaroq xohlasalar pastga tushiramiz. Undan ham kattaroq xohlasa, undan ham kattaroq pastga tushiramiz. Shunaqa ko'rinishda ixtiyoriy kattalikda olib olamiz. Hammasiga mana shu bo'yinni mana shunaqa ko'rinishda olchasizlar. Ana endi bilagimizda kengligi, yengimiz uzunligini o'lchashimiz uchun qo'ltiqni tagidan santimetrni kirgizib mana bitta barmog'imiz kirgizib o'lchaymiz. Barmoq kirsa bo'ldi. Hamma razmerimizga bitta barmoq. Ana endi yengimiz mana shunaqa tirsakdan xohlasa klientimiz mana shu xuddi o'sha uzunligida aylanasini o'lchab olasizlar. Mana unga ham bitta barmoq kirgizib olamiz va uzunligini ham, yengni uzunligini ham, oxirgi uzunligini ham bitta barmoq kirgizib o'lchab olamiz. Ana endi yengni uzunligini o'lchashimiz uchun qo'llarni qayirib
tirsak bo'ylab santimetrni to'g'ri olib kelamiz. To'g'ri olib kelsak, yengimiz juda chiroyli chiqadi. Uzunligi kalta yo uzun bo'lib qolmaydi. Mana bu suyakkacha olib kelamiz. Mana tirsak suyagidan santimetr tushib ketmasa kerak. Mana bu. Mana xuddi shunaqa ko'rinishda o'lchaymiz. Ana endi oxirgi razmerimiz bo'yindan ko'ylak uzunligini olamiz. Bo'yin yelkadan ko'ylak uzunligini olamiz. Orqa tarafdan olsak, kalta bo'lib qoladi. Shuning uchun ko'kragini ustidan mana shunaqa ko'rinishda olamiz. Yon tarafida mana bunaqa olsak, santimetr ko'ylak kalta bo'lib qoladi. O'shaning uchun ko'kragini uzunligini mana shunaqa ustidan olib, ko'ylakning uzunligini mana shunaqa qilib xohlagan uzunlikda olib olishingiz mumkin. Hurmatli opa-singillar, bugun razmer olishni o'rgandik. Agar videom yoqqan bo'lsa, podpisatsiya qo'ng'iroqchasini bosishni unutmang. Birinchi darsimiz nihoyasiga yetdi. Kanalimni kuzatib borishni unutmang. Ertaga xudo xohlasa, ikkinchi darsimda razmer chiqarishni o'rgataman. Kuningiz xayrli o'tsin, salomat bo'ling.